Muso alayhissalom so'radi: Ey Robbim, Muhammad kim o'zi? Alloh javob berdi: Ey Muso, izzatim va buyukligimga qasamki, men uchun menga undan ko'ra suyukliroq inson yaratmadim. Men uning ismini osmonlar va yerni, quyosh va oyni yaratishimdan 1000 yil oldin o'z arshimga, o'z ismimning yoniga yozib qo'yganman. Izzatim va buyukligimga qasamki, men jannatni Muhammad va uning ummati unga kirmagunicha barcha insoniyatga harom qildim. Muso alayhissalom so'radi: Muhammadning ummati kimlar? Alloh javob berdi: Bu shunday ummatki, ular har doim menga hamdlar aytishadi. Kunduzlari roza tutishadi, tunlari menga ibodat qilishadi. Va ularning arzimas solih amallari ham qabul qilinadi. Men ularni la ilaha illalloh deganlari uchun jannatga kirgizaman. Allohdan so'ra. Mustor bo'lib so'ra, tinimsiz so'ra, doim so'ra, kecha kunduz so'ra, tilingga siqqanicha so'ra. Bilgan eng katta raqaming necha? O'sha raqamni o'shuncha raqamga ko'paytirib shuni so'ra. Birodar, Allohning arqonidan boshqa hamma arqonlar uziladi. Allohning eshigidan boshqa hamma eshiklar yopiladi. Alloh azza va jalla yaqin bo'lgan zot. Duolarni eshitadi, ularni ijobat qiladi. Robbimiz mana shunday zot. Sen banda Allohga muhtojsan. Alloh esa sendan behojat. Sen zaifsan, Alloh esa qudratli. U yagona, quvvatli, behojat bo'lgan zot. باورم نمیشه تو مخایزم جدا بشی، باورم نمیشه که تو با من بی وفا بشی، باورم نمیشه که تو با من بی وفا بشی. Allah uchun bir kun roza tutsa, bir kun, ya'ni Alloh uchun Ramazonda bir kun roza tutsak, mana shu bandaning yuzini ana shu kun sababli 70 yilga do'zaxdan uzoqlashtiradi. Bir kuni 70 yilga. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله، أشهد أن محمدًا رسول الله.